Assalomu alaykum yurtimiz a'zolari. Mana havolarimiz tuman bo'lib, shu pay holatda ham abreskalar qilyapmiz. Dehqonga rahmat deb qo'yasizlar. Kimga shunaqa shakl berish xizmatlari kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimizdagi yozib qo'yamiz. Mana bu shoftoli daraxtimiz mana shu holatda abreskalarni qilyapmiz. Nima sababdan abreska qilinadi desalar, bu mevasi sog'lom bo'ladi, baqu kattaligi, kalibri katta bo'ladi. Shu sababdan abreska qilinadi. Keyin daraxt qancha ko'p kessangiz shuncha yosharadi, qancha kesmasangiz tez qarib nobud bo'ladi. Shu shaklda yillar abreskalarni qilib turish kerak. Videomiz yoqqan bo'lsa, nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Like va podpiska bosib, do'stlarimizga yuborib qo'yish esdan chiqmasin.